Lerning yoshroq bir vakili bilan suhbatlashib turib, aytingchi, agar sizga komandiringiz buyruq berib, namoyishga chiqqan olomonni ot desa, biroq o'sha olomon orasida o'z ota-onangiz, aka-ukangiz ham bor bo'lsa, ularga qarata o'q otarmidingiz deganimda, ha albatta, men faqat buyruqni bajaraman. Mabodo men otmagan taqdirda askarlar otadi-ku, deb javob bergan edi. Nafs bandalari chirib tamom bo'layotgan qonxo'r imperiya manfaatlarini emas, balki o'z ota-onasini, qarindosh urug'ini, yangi avlod vakillarini, xullas kelajak yangi turmushni, mustaqillikni, ozodlikni himoya qilsalar bo'lmasmikin? Ular qachon haqiqatni tushunib yetarkinlar? Qachon halol luqma yeb o'z yurtini, o'z millatini, o'z vatanini qachon tanirkinlar? Bilmadim, bilolmadim. Eshitishlarimga qaraganda bizning jumhuriyatda ham omon guruhlar tuzilayotgan emish. Bu manfur guruhlar nima maqsad bilan tuzilayotganligini ularning o'zlari bilarmikinlar? Maxsus topshiriqlarnigina bajaruvchi bu mirshablar xalqni kaltaklash, idora va manzillarga bostirib kirish, olomon ommani otish bilan shug'ullanadilar. Ya'ni faqat buyruq bajaradilar. Xuddi fashist SS-chilarga o'xshab. Namangan fojialarini o'z ko'zi bilan ko'rgan shoir Yodgor Obid o'z nafratini shunday ifoda etdi. Zabdan titrar quyosh, ota ot it va chalar. G'azabdan titrar quyosh, ota ot it va chalar. Qochib borar keksayosh, ota ot it va chalar. Go'daklar bermoqda jon, xonga botib Namangan. Go'daklar bermoqda jon, xonga botib Namangan. Sen ey qotil qo'llaring qal, ota ot it va chalar. Ota ot it va chalar. Siyat kilotangni otaver hatto onangni, obdisat kilotangni otaver hatto onangni. Yor do'stingni og'angni ota otit va chalar. Yor do'stingni og'angni ota ot it va chalar. Desa tilmay otaver, yillana tiga botaver.
ver. Ona yurtini sata ver. Ata git ve çener. Hakay öz halkın otarsan, din imanini satarsan, mal bulup taştayı patarsan, ata atit ve çener. Mal bulup taştayı patarsan, ata atit ve çener. Hakay koyup öz közün, kara aylar sen yüzünü. Hakay koyup öz közün, kara aylar sen yüzünü. Kaçan atkay sen özünü, ata at it ve çeler. Hasaslı küller keled. İlksav kitab kılad. Hasaslı küller kılad. İlksav kitab kılad. İntikam cengler kılad. Ota atit ve çeler. Hasaslı küller kılad. Ota atit ve çeler. Ota at it ve çeler. Ota at it ve çeler.